parad o'tkazishlar bu nima eslash emas bu. Xotira emas bu. Bu bitta narsa. Uni ham nomi siyosat. Bugungi zamon siyosati. Qancha ko'p paraddan harbiylar o'tsa, qancha yangi qurol o'tsa agar bu o'zini namoyish qilish. Va o'ylaymanki, u paytda halok bo'lganlar, u paytda jonini bergan, qurbon bo'lganlarni agar hozir yana ular qaytib, hayotga qaytib, agar ularni fikrini bilmoqchi bo'lsa, agar bir o'zingiz o'ylanglar, ular nimani o'ylaydi? Paradni o'ylaydimi? Bu zamonni qadrini o'ylaydi bular. Bu zamon, bizlar yashayotgan mana shunday yorug' zamonni ular o'ylaydi va qadriga yetadi. Qadriga yetish degan narsa